Şunday aileler var ki körüp işanmaysız. O'z qizi bilan turmuş qurgan ota yoki bir-birining qonini ichadigan juftlik haqida eshitganmisiz? Ha, afsuski bu oilalar mavjud va biz bilan bir dunyoda yashashmoqda. Ushbu oilalar hali boshlanishi. Video davomida sizni bundan-da ajoyib va g'alati oilalar kutmoqda. Videoni boshlashdan oldin arzimas mehnatimizni baholash uchun kanalimizga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Eslatma: videoning orasida sizni ajoyib boshqotirma kutmoqda. Bundan oldingi videodagi boshqotirmaning javobini to'g'ri topganlar. Ziyona Chana oilasi. Ziyona Chan dunyodagi eng katta oila otasidir. Odatda 7 farzandli oilani katta oila deyishimiz mumkin. Ziyonaning oilasi esa boshqa oilalarni ancha orqada qoldiradi. Ziyona Chan oila otasidir va 39 nafar xotini, 91 nafar o'g'li, 14 nafar kelini va 33 nafar nabirasi mavjud. Ziyona oilasi Hindistonning 100 xonali va 4 qavatli bir uyida yashab kelmoqda. Oilada yashagan ayollar bir erkak xohlaganicha xotin olishi mumkin degan fikrdalar. Ziyonaning yosh xotinlari yotoqxonasiga yaqin xonada uxlashsa, yoshi kattalari esa uzoqroqda uxlashar edi. Ziyona oilasiga qarshi juda qattiq qo'ldir va hamma o'z vazifasini bajarishi kerak. Kelinlarining birining fikriga ko'ra, Ziyona qishloqdagi eng jozibali odam va barcha oila markazidadir. Ziyonaning xotinlaridan biri oila juda yaxshi yashayotganini aytadi, chunki hamma bir-biriga qattiq hurmatda. Ziyona o'g'illari va nabiralariga xohlaganicha ayol bilan turmush qurishiga ruxsat bergan. Ziyona bunaqangi bir katta oilaga bosh bo'lish Tangrining bir ne'mati ekanligiga ishonadi. Ko'p odamlar bu yashash tarzini g'alati ekanligini aytishsa-da, lekin Ziyona Chan oilasining barcha a'zolari bu oiladan biri ekanligi uchun faxrlanishini aytmoqda. Russell oilasi. Tiralayn oilaning onasidir va u haqiqiy Rapunzeldir. U va 3 qizida ham sochlarining juda tez o'sishiga sabab bo'ladigan kasallik mavjud. Tiralayn va qizlari o'rtacha bir ayol sochlaridan 2 barobar uzun sochlarga egadir. Tiralayn sochlarini bu qadar uzun bo'lishiga sabab genetik bir kasallikdir va bu kasallik 3 qiziga ham o'tgan. Sochlari 10 yil davomida juda tez o'sishi aytilmoqda. Tiralayn eng qiyini sochlarini yuvish ekanligini aytmoqda. Sochlari xol bo'lganida juda og'irlashib vujudini yerga tortadi. Ha, bu sochlarni ozoda tutish oson ish emasdir. 11 yoshdagi eng katta qizining sochi 92 cm, 9 yoshdagi qiziniki esa 91 cm. Oilaning har bir a'zosi sochlarini yuvganda toza va chiroyli ko'rinishi uchun kamida yarim shisha soch kremi ishlatadi. Ko'pgina ayollar bu genetik kasallikka, ya'ni uzun sochlarga ega bo'lish orzusi ekanligini aytishadi. Tiralayn o'zining va qizlarining muborak biri ekanligini aytmoqda. Lekin bunday uzun sochlar yashashni qiyinlashtirishi ham haqiqatdir. Kulkarnist oilasi. Bu oilaning har bir a'zosi shunchalik uzunki, jamoat transportlaridan foydalana olmaydi. Oila atrofini sayohat qilishi uchun skuterdan foydalanmoqda. Bu oila Hindistonning eng uzun oilasi va dunyodagi eng uzun oila bo'lish uchun dunyo rekordini yangilamoqchilar. Sharat 52 yoshda va bo'yi esa 2 metr 17 cm. Xotini 46 yoshda va bo'yi 1 metr 89 cm. Katta qizi esa 22 yoshda va bo'yi esa 1 metr 85 cm. 16 yoshdagi qizi esa 1 metr 93 cm uzunlikdadir va o'sishda davom etmoqda. Butun oila bo'yini birlashtirganda esa 8 metrga yetadi. Oila Hindistonning Guinness rekordlar kitobi deyishimiz mumkin bo'lgan Limca rekordlar kitobida Hindistondagi eng uzun oila unvonini qozonishdi. Bu unvonni 1989 yilda turmush qurishganida olishdi. O yillari Guinness rekordlar kitobiga kirishga ozgina qolgandi, ammo Kaliforniyalik boshqa bir oila
Jami 4 metr 6 santimetrlik boylari bilan rekord egasiga aylanishdi. Kolkarnist 17 yoshida 2 metr 13 santimetrga yetdi. Bu oila undan yaxshi yashashlari uchun ba'zi o'zgarishlar kiritishini aytishdi. Masalan, eshik bo'yini 1 metr 82 santimetrdan 2 metr 43 santimetrga almashtirishdi. Bu qadar uzun bo'lish ba'zan juda qiyin bo'lishi mumkin, lekin bu oila bo'ylari bilan g'ururlanishini aytmoqda. Lia va Aro vampir oilasi. Sumerki filmi davrida hamma vampir bo'lishni xohlardi. Kim Robert Pattinson bo'lishni xohlamaski? Dunyoning to'rt tarafidan odamlar ulardan qo'rqishdan ko'ra vampir bo'lishga harakat qilishardi. Lekin bu oila juda oshirib yubordi. O'zlarini haqiqiy vampir deyishlari mumkin, chunki haftada bir marta bir-birlarining qonini ichishmoqda. Qon ichayotganini videoga ham olishadi. Ikkalasi ham vampirga o'xshash uchun faqat qora kiyim kiyishadi. Leo uzoq vaqt qon ichmasa, o'zini kuchsiz his qilishini aytmoqda. Bu bosh qotirmaga diqqat bilan qarang va o'z javobingizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. To'g'ri topganlarni esa keyingi videoda ko'rsatib o'tamiz. Brittany va Eba Hensel. Brittany va Eba yopishgan egizaklar bo'lib, barcha kabi yashashga majburlar. Egizaklar maktab va universitetda o'qishdi. Bugun ikkalasi ham ishlashmoqda. Opa-singillar maktabda o'qituvchi bo'lib ishlaydi. Ikkalasining ham o'z diplomlari mavjud. Faqat bir kishining oyligini olishadi. Brittany va Eba ikki kishining oyligini olishi kerakligini aytmoqda. Chunki farqli fikrlar, farqli o'qitish usullari va ikkita diplomga egalar. Egizaklarning ikkita o'pkasi, ikkita yuragi va ikkita oshqozoni mavjud. Eba vujudining o'ng tarafini, boshqasi esa chap tarafini boshqaradi. Ebaning bo'yi 1 metr 57 santimetr, Britaniyaning bo'yi esa 1 metr 47 santimetr. Ko'pchilik odamlar bu yopishgan egizaklarning hayotini va yashashlarini juda qiyin ekanligini aytishmoqda. Sizning fikringiz qanday? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Devas oilasi. Bu oila juda o'zgacha. John Devas qizini 1 yoshidaligidayoq yo'qotib qo'yadi. 30 yil deganda ota qizini topadi. Faqat qiziqarli joyi ota va bola topishganida bir oila bo'lishadi. Jenny otasi bilan uchrashganida 31 yoshda edi. Oldingi oilasidan 2 nafar farzandi bor bo'lib, otasi bilan ko'rishganida uni sevib qoladi va otasidan 2 farzandi bo'ladi. 2019-yilda ajrashishadi. Ortiq ota va qiz bo'lib bir oila bo'lib yashayotganini aytishadi. Ota va qiz oila qurishni tavsiya qilmaydigan ko'pchilik topiladi. Biroq Jenny yurakka buyruq berish qiyin ekanligini aytmoqda. Bu borada sizning fikringiz qanday? Ushbu yuqoridagi oilalardan qaysi biri sizni eng ko'p hayratga soldi? Buni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. O'ylaymizki, videoyimiz sizga manzur keldi. Agarda videoyimiz sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosishingiz hamda kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ochib qo'yishingiz mumkin. Va o'z navbatida ushbu ekranlaringizda ko'rib turgan ajoyib va g'aroyib videolardan birini tanlab ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling.